Hoşyar bulgin ki, vakt şamşir kabi keskirdir. Gaha sukutning tasiri kalomdan da ustuvor turgay deydi Hoca Arif Arrevgari. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar. Madaniyat ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuv bilan yana sizlar bilan diydorlashib turibmiz. Ziyorat ko'rsatuvini tasvirga olish uchun ijodiy jamoamiz bilan Buxoro viloyatida bo'lib, bu yerda joylashgan ulug' qadamjolar va ilmu urfon egalari haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etib boryapmiz. Xususan bugun ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Buxoroning Shofirkon tumanida joylashgan Hoca Arif Arrevgari ziyoratgohiga keldik va ayni daqiqalarda shu yerdamiz. Biz esa bugungi ko'rsatuvni boshlab, sizlarga ma'lumotlarni berib boramiz. Aleyküm assalam ve rahmetullah. Yaxshimisiz? Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm. Ziyorat ko'rsatuv bilan sizni ochdimman. Avvalambor xush kelibsizlar. Ziyoratlar qabul bo'lsin. Alloh qadamlaringizni qutlu qilsin. Yurtimiz, elimiz, xalqimiz uchun xizmat qilyapsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasi hazratimiz Hoja Muhammad Arif Arrevgarini ilmi hikmatlaridan barchamizni nasibador qilsin. Qani hazratni qo'nim turgan joylarda kirib bir Qur'on tilovat qilsak, ziyorat qilsak inshaalloh yaxshi murod maqsadli bo'ladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Domla, ushbu majmua hududiga kirganimizda to'g'risi xursand qildi. Kiraverishda alohida fontan, o'ng tomonimizda o'sha muzey va kutubxona borligi. Alohida maqbara ham e'tibor bilan yasatilgan ekan. Keling, mana shu holatni aytib bering. Avval qanaqa bo'lgan va hozirgi bu holatga kelishi qaysilarga to'g'ri keladi? To'g'ri aytasiz. Bu holatda kelishligi boisi yurtboshimizni Buxoro viloyatiga tashriflari chog'ida yetipirlarimizni, qadamjonlarini, maqbaralarini masjid madrasalarimizni qayta rekonstruksiya qilishlik tavsiyalari berganlardan keyin xosatan Hazratimiz Hoja Muhammad Arif Arrevgarini xabarlari ham atrofi masjidlarimiz, muzeylarimiz, minoralarimiz qayta bino qilindi, qaytadan barpo qilindi. Ko'rib turgan xazira holati kelishligi ham oldingi bundan mustaqilligimizdan oldin Buxoro amiri Said Amir Olmuxon davrida, ya'ni 910-yillarda qayta ta'mirlangan. Undan keyin mustaqilligimizdan keyin qayta ta'mirlanib, mana shunday elimiz, xalqimizga, mahalliy va yurtimizdan keladigan barcha mu'min musulmonlarga xizmat qilib kelyapti. Bu barchalarimizni quvontiradi albatta. Xususan bu ko'rinishga kelishligi hali aytganimizdek yurtboshimizni tavsiyalariga muvofiq, farmonlarga muvofiq qayta ta'mirlandi va hazratni qadamjolari emas, o'zlarining qabrlari bu yerda. Bu ko'rinishga kelishligi xazira shaklida olindi. To'rt tarafi ham ayvon bilan o'ralindi va atroflar devor bilan o'ralib, masjidlarimiz, madrasalarimiz qayta zamonaviy shaklda barpo qilindi. Avvalgi holatda aytmasam, faqatgina ikki tomonida ayvoni bo'lgan, to'g'rimi? Xuddi shunday. Avvalda ikki tarafda mana ko'rib turasiz, bu tarafda ayvoni bo'lgan, bu ayvonga qo'shimcha qolgan taraflari ham ayvonlashtirildi. Bunda qanaqadir hikmat bormi? Endi qadamjonlarni, mazaratni, maqbaralarni to'lig'icha o'rashligi bu shariatimizga muvofiq, ya'ni xazira shakli deyiladi. Hazratimizni o'zlarining qabrlarini toshlari ham qayta yangilandi, barpo etildi, qayta chiroyli qilindi. Keyin keladigan mu'min musulmonlarimizni ko'ngillarini xushnud qilishlik uchun va ko'rinadigan chetdan yillardan keladigan mu'min musulmonlarimiz ham bu narsalarga albatta e'tibor bermasdan qolmaydi. Chunki yurtni go'zalligi mana shunday obidalarni
güzelliği bilan inşallah baholanadi. Domla, yana bir kirishimda e'tiborimni tortgan jihat bo'ldiki, bitta bino, kutubxona va muzey. Bu qachon tashkil topdi? Bu ham yurtboshimizni mu'min musulmonlarga va xosadan imom xatimlarimizni malaka oshirishlarini, ilmlarini yanada chuqurroq olishlari uchun ham kutubxonalar tashkillandi va xususan Shofirkon tumanidagi tarixiy va ma'naviy ma'rifiy muzeylar ham barpo qilindi. Shu o'rtada bu ham bo'lsa juda bir keladigan mehmonlarimiz uchun tarix bilan hozirgi zamonni bog'lab turadigan bir ko'prik desak bo'ladi. Rahmat katta. Endi keling xususan hazratni o'zlari faoliyatlar bilan ma'lumotlarni boyitsak, qayerda tavallud topganlar? Orfarevgari oilalar haqida ma'lumotlar bormi? U kishi haqida kimlar nimalar yozib qoldirgan? Hazratimiz Hoji Muhammad Orif Arrevgari Mohi Tobon bular asli Buxoro shahridan yaqin Revgar mahallasida tavallud topadilar. Hazratni ham shu uchun bu kishini Revgari deb atashadi. Xudoki Buxoriy Samarqandiy degan kabi. Hazratni Mohi Tobon deyishlarga sabab juda bir nurli, oy yuzli inson bo'lganliklari uchun ham bu kishini oyga qiyosan Mohi Tobon deb taxallus qo'yishgan. O'zlarining asl ismlari esa Muhammad hisoblanadi. Tug'ilgan yillari haqida ham ma'lumotlar bormi? Tug'ilgan yillari to'g'risida manbalarda keladi. Hazrat 1165 va 1262 yillarda yashab o'tganlar va ulamolar o'zlarining mashhur bizlargacha yetib kelgan Orif nomi asarlari bo'lib, bu Orif nomi asarlarida bu kishining hayot va ijodlari va ustozlari va shogirdlari haqida ham manbalarda, ana shu manbalarda keladi. Domla, Orif Arrevgari hazratlari qanday kasb bilan shug'ullanganlar? Hazratimiz Hoji Muhammad Orif Arrevgari dehqonchilik, bog'bonlik qilib, hayot guzaronlik qiladilar. Hazratni dehqonchilik, bog'bonlik qilganligi to'g'risida manbalarda o'zlarining asarlari Hoji Orif Arrevgarining Orif nomi asarlarida keltiriladi. Bu kishi ustozlaridan Abduxoliq G'ijduvoniydan ta'lim tarbiya olib, Xo'jagon tariqatini davom ettiradilar. O'zlari Hazratimiz Shofirkonni Revgar dahasida ta'lim tavallud topadilarki, Hazratni kasbkorlari mana shu dehqonchilik, bog'dorlik qilib hayot kechiradilar va Hazratimizni ta'minotlari mana shundan bo'ladi. Rahmat. U kishi shogirdlari ham bormi? Hazrat Orif Revgarining ustozlari Abduxoliq G'ijduvoniy bo'lsalar, bu kishining shogirdlari esa Xo'ja Mahmud Anjirfag'naviy hisoblanadilar. Rahmat kattakon. Demak, u kishi haqida qaysi kitoblarda keltirilgan yana ma'lumotlar? Hazratimiz to'g'risida Abduxoliq G'ijduvoniyni vasiyatnoma va o'zlarining asarlari Orif nomi asarlarida ham bu kishi hayot va ijodlari, yashagan yillari, ustozlari, shogirdlari, ota-onalari to'g'risida ma'lumotlar keladi. Ha, rahmat kattakon. Bu tomonda hozir masjidni ham ko'rish mumkin-da. Hozir shu masjidga kirsak. Xo'p, marhamat. Orif nomi bu asar xolizdagi Hazratimiz Hoji Muhammad Orif Revgari fors tilida bitilgan bu asar ustozlardan, yoshi ulug' insonlar tomonidan mutolaa qilib kelingan. Mana ko'rib turganingizdek, hozirgi nashriyotdan chiqqan, yangi nashriyotdan chiqqan Orif nomi asar ustozlarimiz Hazrat Pir ustozlar Abduxoliq G'ijduvoniyning vasiyatnoma mana asarlari, ularning barchalari ustoz Abdulg'afur Buxoriy hazratlari Komiljon Rahimov tomonlaridan qayta nashrga tayyorlangan mana shunday chiroyli bir qo'lda yoshlarimiz uchun bir manfaatli, barakotli bo'lishligi uchun hissa qo'shganlar, ulug'larimizning tavsiyalari bilan mana shunday asarlar siz bizning qo'limizda turib, yoshlarimizga ma'naviy, ma'rifiy ilm olishlari uchun ham, hazratni tarixlarini o'rganishlik uchun ham, bu kishidan qolgan boy merosni yoshlarimizga yetkazishlik uchun ham mana shunday harakat shiddat bilan davom etyapti. Bu asar shundan iboratki, asarda juda ham ko'p bitiklar berilgan. Hazratimizni Hoji Muhammad Orif Revgarini juda ko'p bizlarga nasihatlari, vasiyatlari borki, pok, albatta pok e'tiqod bilan bo'ladi. Deyilganki, albatta qalbi insoni pok bo'lsa, dili pok bo'lsa, amali ham shunga yarasha albatta pok bo'ladi va bu g'arazlardan, yomonliklardan xoli bo'ladi degan ekanlar. Hazrat ustozimiz Orif Revgari Mohi Tobon ham shin ma'noda bizlarga va bizlardan keyingi avlod ajdodga ustozlik qilib kelganlar. Rahmat kattakon. Domla, meni bitta qiziqtirgan savol, qanday fazilatlari bo'lgan, karomatlari bo'lgan, shu haqida ham gapirib bersangiz. Hazratimiz Hoji Muhammad Orif Revgari juda ham bir
halim, hazm, bosiq, kamtarin inson bo'lganlarki, ustozlari Abdulxoliq G'ijdivoniydan juda ko'p ta'lim, tarbiyalarni o'rganganlar. Hazratimiz Abdulxoliq G'ijdivoniydan yoshlik chog'laridan bu kishini ilmga, ma'rifatga, ustozga bo'lgan muhabbatlarini ko'rib, o'zlariga murid qilib, ya'ni shogird qilib oladilar. Hazratni shogird bo'lishlari ham juda ham ko'p bir shogirdlar orasidan tanlab olganlar. Chunki Hazratni qobiliyatini ustozlar ko'ra bilgan. Bu kishida Alloh bergan bir iste'dod, iymon, e'tiqod, pok dinga bo'lgan muhabbat borligini bilib, Hazrat ustozlari bu kishini o'zlaridan keyin Xo'jagon tariqatini, ta'limotini bu kishiga qoldirib, vasiyat qilib ketadilar. Hazrat Xo'jagon va Naqshbandiya tariqatining asoschilaridan birlari hisoblanadilar. 3-chi pirimiz Xo'ja Mahmud Anjir Fag'naviyga ustozlik qiladilar. Ana shu asnosida bu azizlar o'zlaridan qolgan boy merosni bizlargacha yetib kelishiga sababchi bo'lganlar. Chunki bularning bosh g'oyalari shundan iboratki, bularning barchalari Naqshbandiya va Xo'jagon tariqatining asoschilaridan birlari deyapmiz. Bularning bosh g'oyalari shundanki, dil bayoru dastbakor. Qalbing Allohda, Qur'onda, zikrda, duoda, tasbihda amaling bilan, mehnat bilan hayot guzaronlik qilishlikni targ'ib tashviq qilganlar. Qo'ling mehnatda bo'lsin deganlar. Har doim kasb-kor bilan, ilm ma'rifat bilan shug'ullanishlikka biz sizlarni targ'ib va tashviq qilganlar. Va mana shu asarda ham shu narsani yaqqol misolini ko'rishligimiz mumkin. Hazratimizni juda ham fazilatlari, barakotlari shunday bisyorki, bu kishi haqlarida qancha gapirsa ham shuncha oz. Lekin ammo hozirgi yoshlarimizga nasihatimiz, maslahatimiz shundan iboratki, mana shu qo'lingizda turgan orif nomani olib, bir o'qib, o'zlari uchun bir fikr qilib, albatta yursalar, bu boy merosni qadriga, qimmatiga yetishligimiz kerak. Chunki bu ulamolarimizni Alloh haq subhanahu va taolo siylagan. Xuddi shunday Alloh nazar qilgan insonlarki, bu azizlarni albatta yozgan asarlarini, bizga qoldirgan buyuk meroslarni o'qisak, o'rgansak va fikr yuritsak, albatta hech kimdan kam bo'lmaymiz degan umiddamiz. Xuddi shunday domla hozir bir chiroyli masjidda turibmizda. O'ziga yarasha go'zallik, ko'rkamlik bor. Ushbu masjid qachon qurilgan? Hozirgi kunga ham namozxonlar bilan to'lami? Albatta. Bu turgan masjidimiz, jami masjidimiz Hazratni nomlarida Xo'ja Orif Rehbari Mohitobon masjidi deb nomlanadi. Bu mustaqilligimizdan keyin qayta ta'mirlandi. Mana shu ko'rib turgan holatiga keldi. Bu zamon talabiga mos va xos ravishda ahli mu'min musulmonlarga butun diyorlardan kelgan mahalliy jami masjidimizga keladigan namozxonlarga xizmat qilib kelyapti. Inshaalloh shinam har tomonlama qulay bo'lgan mana kutubxonalari deysizmi? Ha, namozxonlar uchun har bir kerak bo'lgan narsalar bu masjidimizda, jamiyimizda mujassam deb hisoblanadi. Rahmat katta. Bugun mahalliy va chet ellik sayyohlarning kelishi qay darajada? To'g'ri savol bo'ldi. Bu masjidlarga, bu ziyoratgohlarga qiziqish kundan-kunga oshib bormoqda. Xususan Hazratimizni ziyoratgohlarida ham mahalliy masjidlarimiz, viloyatlardan keladigan masjid ziyoratgohlariga keladigan sayyohlarimiz, ziyoratchilarimiz kundan-kunga ko'payib bormoqda. Bunga misol mana ichki turizm deymiz. Mahalladan keladigan har bir yoshlarimiz o'zlariga qiziqqan ma'lumotlarni mana shunday kutubxonalardan olishlari mumkin va ziyorat qilib ketishlari mumkin. Jamiyalarda ibodat qilib ketishlari emin erkin, Xudoga shukr mustaqillikdan keyin emin erkin bo'lyapti Xudo xolasa. Rahmat kattakon. Domla, bugungi suhbat uchun samimiy javoblar uchun sizga minnatdorchilikni bildiramiz. Bizni esa Buxoro viloyatidagi ziyoratimiz davom etadi. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Xush kelibsizlar. Shu vaqt bo'lib kitoblaringizni qo'ysak bo'ladi. Inshaalloh. Qadrli yurtdoshim, aziz teletomoshabin, mana shunday ziyoratgohlarga, ulug' qadamjolarga kelar ekansiz, qalbingiz boshqacha taskin oladi. Agarda mana shunday ziyoratgohlar, ulug' qadamjolar, ilm egalari haqida ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, sizlarni mamlakatimizning turli nuqtalarida joylashgan ulug' qadamjolarga borishga tavsiya qilgan bo'lardik. Ziyorat ko'rsatuvining ushbu sonida esa Shofirkon tumanida joylashgan Xo'ja Orif ar-Revgari ziyoratgohi va ul shaxs haqida ma'lumotlarni taqdim etdik. Ko'rsatuv ijodkorlarining maqsadi yagona, sizning ham ziyoratingizga sababchi bo'lish. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida mana shunday sog'u omonlikda ko'rishish nasib etsin. Xayr, salomat bo'ling.